O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev raisligida har bir oila tadbirkor dasturi ijrosini sifatli tashkil etish, aholini tadbirkorlikka keng jalb qilish borasidagi ishlar tahliliga bag'ishlangan videoselektor yig'ilishi o'tkazildi. Ma'lumki, 2018-yilning 7-iyunida prezident qarori bilan har bir oila tadbirkor dasturi qabul qilingan, barcha tashkiliy moliyaviy choralar belgilab berilgan edi. Joriy yilning 7-martida bu boradagi yana bir muhim hujjat davlatimiz rahbarining hududlarda aholini tadbirkorlikka keng jalb qilish va oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori qabul qilindi. Ushbu qarorga muvofiq tiklanish va taraqqiyot jamg'armasidan qo'shimcha 5 trillion so'm mablag' yo'naltirildi. Umuman tadbirkorlik tashabbuslarini qo'llab-quvvatlash uchun joriy yilda tijorat banklari orqali barcha hududlarga 6 trillion 200 milliard so'm yoki 700 million dollardan ziyod resurslar ajratildi. Prezidentimiz joylarda iqtisodiy kompleksga kiruvchi idoralar, 4 sektor rahbarlari tomonidan ushbu mablag'larni o'zlashtirish ishlari qoniqarsiz tashkil etilgani yoki o'z holiga tashlab qo'yilganini ta'kidladi. Jumladan, mart-aprel oylarida hududlarda parrandachilik, baliqchilik, asalarichilikni rivojlantirish, chorva mollari sotib olish, yengil konstruksiyali issiqxonalar qurish, tikuvchilik, hunarmandchilik va maishiy xizmat yo'nalishlarini kengaytirish tadbirlariga yillik mablag'larning 19% o'zlashtirilgan xolos. Bu raqamlar tadbirkorlikni yo'lga qo'yish va pul ajratish uchun barcha mas'ul rahbarlar xuddi yil yakunini kutib o'tirganidan dalolat beradi, dedi davlatimiz rahbari. Respublika komissiyasi, hududlarga biriktirilgan respublika komissiyasi a'zolari, tijorat banklari rahbarlari, shuningdek viloyat hokimlari va ularning birinchi o'rinbosarlari ushbu dastur ijrosi bilan nomiga faqat yuqoriga hisobot berish uchun shug'ullanmoqda. Buning natijasida aholi, ayniqsa yoshlar va xotin-qizlarni tadbirkorlikka jalb qilish, bandligini ta'minlash, oilalarning moddiy farovonligini yaxshilash masalalari joylarda uzoq-uzoq qishloqlarda yechilmasdan qolmoqda. Shuning uchun ham millionlab fuqarolarimiz kun ko'rish va oila boqish uchun ish izlab chetga chiqib ketishga majbur bo'lmoqda. Buning misoli sifatida birgina Surxondaryo viloyatidan 163 ming odam ish izlab chetda sarson-sargardon bo'lib yuribdi. Bundan tashqari viloyatning o'zida yana 150 mingdan ortiq odam ishsiz. Nahotki ushbu raqamlar mutasaddi rahbarlarning uyqusini qochirmaydi. Viloyat, tuman va shaharlarning 4 sektor rahbarlarini bezovta qilmaydi, dedi prezidentimiz. Ushbu masalaga mahalla yoshlar ittifoqi, xotin-qizlar kasaba uyushmalari, fermerlar kengashi va boshqa jamoatchilik tashkilotlari ham birdek mas'uldirlar. Yig'ilishda hozirgi kunda dastur doirasida Andijonda 6%, Toshkent shahrida 17%, Toshkent viloyatida 20% kreditlar ajratilgani tanqid qilindi. Bu respublikadagi eng past ko'rsatkichlardir. Kreditlarni o'zlashtirish va ajratish darajasi pastligi avvalambor tijorat banklariga bog'liq. Misol uchun ushbu yo'nalishda Ipoteka bank 13, Asia Alliance bank 11 va Hamkor bank 6% kreditlar ajratgan xolos. Yig'ilishda kam ta'minlangan oilalarga alohida e'tibor bergan holda ularni tadbirkorlikka o'rgatish ishlari ham talab darajasida olib borilmayotgani qayd etildi. Shuning uchun ham respublika bo'yicha o'tgan davrda mablag'iga ehtiyoji bor kam ta'minlangan oilalarning atigi 11%ga imtiyozli kreditlar ajratilgan xolos. Mablag'lar maqsadli ajratilishda ham jiddiy kamchiliklar uchrayotgani, tuman va shaharlarning 4 sektor boshliqlari, tijorat banklari rahbarlari mablag'larni maqsadli ajratilishini monitoring qilmayotgani qayd etildi. Yig'ilishda har bir oila tadbirkor dasturi ijrosi bo'yicha ishlar respublikada ham, joylarda ham mutlaqo qoniqarsiz tashkil etilgani uchun respublika komissiyasi rahbarlari, Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi raisi, viloyatlar va Toshkent shahar hokimlari jiddiy ogohlantirildi. Dastur ijrosini sifatli ta'minlash uchun yangi tizim asosida ishni tashkil qilish lozimligi aytildi. Birinchidan, endilikda dasturni joylarda bevosita tashkil etish uchun har bir hududga respublikadan mas'ullar biriktiriladi. Ikkinchidan, imtiyozli kreditlarga ehtiyojni aniqlash bo'yicha uyma-uy yurish tizimi yangidan yo'lga qo'yiladi. Uchinchidan, tadbirkorlikni rivojlantirishda hududlarning o'ziga xos xususiyatlari, tarixiy va an'anaviy rivojlanish yo'nalishlari va geografik joylashuvi inobatga olinib, hamda bir mahalla bir mahsulot tamoyili asosida yondashish tizimi joriy etiladi. Yig'ilishda Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi raisi, viloyatlar va Toshkent shahar hokimlariga Savdo-sanoat palatasi bilan birgalikda bir oy muddatda har bir hududda kamida bittadan doimiy ishlovchi mini-texnologiyalar ko'rgazmalarini tashkil etish vazifasi topshirildi. Mahalliy va respublika ommaviy axborot vositalari orqali oilalarni tadbirkorlikka qiziqtirish, joylarda imtiyozli kredit olishga o'rgatish ishlarini targ'ib qilish, shuningdek sektorlar va mahallalarda seminarlar o'tkazish, oddiy va
sodda yo'riqnomalar chop etish lozimligi qayd etildi. Veterinariya qo'mitasi har bir viloyatga yirik va mayda shoxli zotli chorva mollarini chetdan olib kelishga shaxsan javob berishi qayd etildi. Ma'lumki, joylarda haftaning chorshanbasi investitsiyalar kuni deb e'lon qilingan. Hokimlar kunning ikkinchi yarmida to'liq har bir oila tadbirkor dasturi ijrosi bilan shug'ullanishlari shartligi aytildi.